Ibodatni. Yaratganga itoat ham ibodatdir. Haqiqiy bandalik birlan sadoqat ham ibodatdir. Ibodatdir tiriklikni etolsang ma'rifat bog'i. Mashaqqatlik ilm san'at, qiroat ham ibodatdir. Onang bilan otang qalbi o'tar Ka'ba tavofidin. Alar ko'nglini shod etsang, bu xizmat ham ibodatdir. Xabar oldingmi bemordan, qarindosh do'st musofirdan? Birovni yo'qlasang dildan, ziyorat ham ibodatdir. Umrni etmayin isrof, o'zing ro'za, vujuding sof. Agar pok holda uxlarsen, shu rohat ham ibodatdir. Mudom Allohni zikr etsang, halol bariga shukr etsang, qiyomat kunni fikr etsang, tijorat ham ibodatdir. Butun borliq nabotot ham Yaratganga etar tasbeh. Bobo dehqon ekib yursa, ziroat ham ibodatdir. Ibodatdir biror zolim, jafokorga desang haq so'z va nodonga sukut etsang, sukunat ham ibodatdir. Agar jufti halol bilan ko'ngil xushlik etar bo'lsang, falak shohid, malak hozir, bu suhbat ham ibodatdir. Bu islomdir, butun umring ibodat holiga kelgay va ogohlik bilan o'tgan shu fursat ham ibodatdir. Tamal iymoni ixlosdir, bu qullik bandaga xosdir. Xudo deb qilganing har ish va niyat ham ibodatdir. Sevib inson faqat do'stlik bilan dillarni obod et. Agar Alloh uchun sevsang, muhabbat ham ibodatdir.